qandaydir suhbat uchrashuv kutilmagan kechinmalar esimizda qoladi 10 yil balki 20 yoki 50 yil o'tsa ham kishi o'sha lahzalarni yaxshi eslaydi ular yurakka qandaydir qattiq o'rnashgan xotirada qolgan ikir chikirlarigacha eslay oladi ob havo qanday bo'lgani qanday musiqa chalingani hammasini eslay oladi negadir bu lahzalar xotirasiga o'rnashadi shunchaki xotirada ham emas negaki xotira qalbimiz tubida u qalbimizda muhrlanib qolgan bu beixtiyor ro'y beradi shundanmi ahamiyatsiz narsalarni esdan chiqaramiz chunki ular biz uchun muhim emas ammo bu lahzalar qalbimizga muhrlanib qoladi va biz istalgan vaqtimizda ularni esga olamiz bugun oxirgi qo'shiq aytilganda shunday lahzalar bo'ladi hozir bu haqida aytib o'tdim ya'ni xudo biz insonlarga qandaydir kechinmalarni his qilishimizga yo'l qo'yadi qalbimiz jonimiz bilan xudoni his qilamiz богом misol uchun meni oladigan bo'lsak hozir bir lahza ham ikkilanmasdan mana shu vazni qilayotgan ishimni o'sha muhitga almashtirgan bo'lardim yana o'sha skripka musiqa tovushi tugamasa bir ikki soat sen hayot nonim degan so'zlar aytilsa ayniqsa buni his qilsang qalbing aytib tursa bu xudoning huzurida seni to'ldirgan kechinmalar bo'lsa zarracha ikkilanmasdan almashtirgan bo'lardim biroq ko'pincha bir narsalarni eslashni xohlaymiz buni biz xohlaymiz xudo o'zini ayon qiladigan lahzalar bo'ladi ya'ni o'zi buni uyushtiradi o'zi xohishi mustaqil irodasi bilan shaxsining ma'lum bir qirralarini bizga ochadi biz buni qaytadan his qilishga harakat qilgan vaqtlarimiz bo'ladi tabiiyki buni soxtalashtirishimiz mumkin ammo xudo bilan uchrashuv lahzasini takrorlay olmaymiz tushunaman xudoning nazari bilan qaralganda xudoning huzuri haqida kalomda aytilganki xudo butun borliqni qoplaydi xudoning hozirligiga doir ikki xil nazariya bor degan bo'lardim xudo butun borliqni qoplaydi hatto jahannamni ham negaki uning ruhi keng qamrovli u bir vaqtning o'zida borliq olamni qamrovchi xudo iblis men yerni aylanib chiqdim deydi xudoga ayub kitobida iblis bir vaqtda faqat bir joyda bo'la oladi xudo esa bir vaqtning o'zida butun borliqni to'ldiradi bir vaqtning o'zida 7 milliard odamning qalbi kechinmalarini ko'rib turadi chunki u xudodir biroq xudoning hozir bo'lishi boshqacha tus olishi ham mumkin u alohida odamlarga bu holatni his qilishga yo'l qo'yadi inson qalbida yoki dilida bir narsa borki u xudoni tanib bila oladi xudo o'sha eshikni ochganda inson o'sha lahzada xudoni his qila boshlaydi ya'ni inglizchada eksperiens <coughs> his <x> qilmoq <-kılmaq. coughs> kishi buni his qiladi borlig'ining bir qismi bilan <coughs> xudoning huzurida ekanini his qila boshlaydi ha xudo o'zini namoyon etadi yoningizda o'tirgan kishi hech narsa sezmaydi bir to'shakda ikki kishi yotgan bo'lsa biri olinadi biri qoldiriladi deyilganning bo'yicha shu biroq mazmun shuki xudo odamga o'zini namoyon etadi inson uni his qilishi uchun mohir skripka ijrochisi nikola paganini haqida o'qiganman italiyalik bo'lgan adashmasam yoshligidanoq yoyilgan ayniqsa odamlarning tushunchasida muvaffaqiyati stradivari yasagan skripkasi bilan bog'liq edi известный u mana shu skripka bilan tanilgan odamlar mana shu skripka tovushini eshitishi uchun kelardi. kelardibir kuni nikola paganini konsert berar va zalda o'tirganlar bilan salomlashgach skripkani olish uchun parda ortiga o'tdi qarasa sozi joyida yo'q edi o'g'irlangan o'rnida esa oddiy eng arzon skripka turar edi u sahnaga chiqib odamlarga stradivari skripkasi o'g'irlangani hozir qo'lida oddiy eng arzon skripkani ushlab turganini aytdi odamlar dahshatga tushdi butun italiya uchun bu milliy fojiaga teng hodisa edi

oddiy kamoncha bilan uni chaldi shunga qaramay odamlar ifoda qilib bo'lmaydigan tuyg'ularni boshdan kechirdilar bu bilan shuni aytmoqchimanki xudo hech qanday <un> obrazga bog'liq emas odamlarga bog'liq emas <un> hech qachon odamlarga bog'liq bo'lmaydi он не будет никогда зависимым от людей на него нельзя н unga monopoliya qo'ya olmaymiz qutiga solib yoki bir narsaga majburlay olmaymiz u xudo u o'zi mustaqil irodasi bilan o'zini xohlagan shaklda namoyon etadi ya'ni kimga va qay tarzda namoyon bo'lishni o'zi tanlaydi ilohiyotda xudoning namoyon bo'lishiga doir uchta asosiy nazariya mavjud deb hisoblanadi birinchi nazariya tarix ya'ni odamlarning kuzatuvi mamlakatlar sivilizatsiyalar alohida shaxslar tarixiga diqqat bilan qarashning o'zi kifoya xudoga itoat qilib yashagan odamlarning hayoti qanday ravnaq topganiga xudodan qo'rqish u bilan yashash qanday natijalarga olib kelishiga amin bo'lasiz xudoning <godani> namoyon bo'lishiga oid boshqa nazariya biz ko'rib turgan dunyo yaratilgan olam xudoning mavjudotlari havoriy paulus rimliklarga maktubda buni donolik bilan e'tirof etib deydi xudoning ijodiga qarab uning xususiyatlarini tushunib olsa bo'ladi xudoning namoyon bo'lishiga oid uchinchi nazariya bu insonning vijdonidir <unmanyan vizdanidir> faylasuflar bu haqida asrlar ming yillar davomida bahslashib kelishadi ya'ni xudo o'z tabiatining bir qismini inson tabiatiga ulashganini aytishadi bir ichimizda qonun bor biz bolalikdanoq yaxshini yomondan ajrata olamiz bu xudoning bizni o'ziga chaqirganidir uni vijdoni qiynab yubordi deyishadi shaxsan men vijdon odamni emas odam o'z vijdonini qiynaydi degan bo'lardim buni hamma o'zi xohlagandek tushunadi bugun his tuyg'ular haqida gaplashmoqchiman xudo qanchalik xohlab bizga his kechinmalar bergan toki uni his qilaylik bu xatomi yoki kalom nazariyasidan qaralganda to'g'rimi odamlarning xudoni his qilyapman yoki ya xudoning shu yerdaligini sezyapman deyishlari как uh, я уже сказал yuqorida aytganimdek alohida odamlarga xudo o'zini his qilishlariga yo'l qo'ygan o'zini namoyon etgan odamlari ma'lum bir darajada uni his etgan u haqida qandaydir bilimlarga ega bo'lgan ya'ni bilim fikrimga asos qilib kalomdagi ayrim parchalarni esga olmoqchiman ular bizda his tuyg'ular borligi va biz yaxshi yomonni ajrata bilishimiz kerakligini o'rgatadi ya'ni xudo <nab> hayotimizning hissiy tomoni bilan ishlaydi xudoni his qilmagan kishi xudoni umuman his qila olmaydi xudo shaxsining biron qirrasi yo'qki unga ochilgan bo'lsa ularni his etmagan keling to'g'riroq aytaylik his qilmagan bunday odamning holiga faqat achinish mumkin с ом negaki unda xudoga nisbatan qo'rquv bo'lishi u hatto xudo borligiga oxirat hukmi bo'lishiga xudo kalomi haqiqatligiga ishonishi unda vijdon azobi bo'lishi mumkinети ammo odamning haqiqiy tirilishi yangilanishi va o'zgarishi jarayoni xudo odamlarga yo'l qo'yib beradigan kechinma ruhiy tajribadan boshlanadi yuqorida viktor zakaryo haqida o'qiganidek zakaryo odatga ko'ra mavbatda navbatchilik qilar edi bu shunchaki <coughs> bir kunlik <coughs> xizmat emas u ruhoniy edi bu unga taqdir qilib berilgan biroq bir kuni xudo o'z irodasiga ko'ra tanlab belgilangan kun uni eshitdi bu zakariyo shu kuni har galdan ko'ra ko'proq ibodat qilgani yoki poklanishda yanada qunt ko'rsatgan bunga alohida tayyorlanib ushbu tong boshqacha hafsala xudo menga o'g'il ber deb dod solgani uchun ro'y berdi deb o'ylamang yo'q menimcha bu xudoning qandaydir o'ziga xos ziyrakligi kishining qanday hayot kechirishi yuragida o'g'il ko'rish istagini saqlab kelyaptimi yoki yo'qmi bu kishi ibodat qilyaptimi yo'qmi buni kuzatishi bo'lsa kerak nima bo'lgan taqdirda ham uning dilida o'g'il ko'rish orzusi va xudo qandaydir o'zi bunga nuqta qo'yib deydi bugun unga o'zimni namoyon etaman bugun men keladigan kun bo'ladi vaqti keldi yozilganki xudoning qudratli qo'li ostida o'zingizni kamtar tutinglar u o'z vaqtida sizlarni yuksaltiradi uning o'zi belgilab qo'ygan vaqti bo'ladi demak kalom bizdagi kechinma haqida gapirib fikr zikringiz iso masihnikiday bo'lsin deydi misol uchun odamlarga qarar ekan unda achinish rahim hissi bo'lgan u muqaddas ruh tomonidan boshqarilgan. boshqarilgankalomda xudoning azizlari ham muqaddas ruh tomonidan boshqarilgani haqida o'qiymiz ya'ni muqaddaslik shunchaki gunohdan saqlanish qandaydir narsalardan o'zini tiyish emas o'zimizni tiyishimiz asketa asketizm hech qanday kuchga ega emas unda hech qanday joziba yo'q o'zimizni tiyishimiz odamlarning an'anaviy tasavvurida jamoat yoki xudo ularning hayotdagi hamma narsani tortib olgandek doimo bir narsalardan saqlanishni talab etgandek mana deylik kishi qo'lida oxirgi banka pivo yoki boshqa narsa bor va xudo shuni ham tortib olmoqda hayotning eng so'nggi quvonchini bilasizmi shunday latifa bor bir kishiga savol berishibdi xudo uchun ichkilikdan voz kecha olasanmi xudo uchun bo'lsa voz kechaman xudo uchun oilangga xiyonat qilmasdan to'g'ri yashay olasanmi xudo <huda> uchun tushunaman no, borishni xohlaysan lekin xudo uchun xudo uchun bo'lsa to'g'ri yashay olaman yaxshi mana sen xudo uchun o'z hayotingdan voz kechishga tayyormisan ta, albatta bunday hayotning nima keragi bor xuddi shunga o'xshab so, biz ham gohida xuddo <shoda> avvaligi hayotimizdagi hamma narsani so'ng hayotimizni ham, ham tortib oladi degan xayolga boramiz biroq aslida haqiqiy ruhiy hayot borligini u ichimizdaligini ko'raman u o'zini juda yorqin namoyon etadi bu hayot har qanday hayotdek ruhiy hayot ruh yetaklovidagi hayot misol uchun ruh samarasi ruhdan hosil bo'ladigan odamda ruh hosil qiladigan samara keling misol uchun sevinchni olaylik sevinch bu kechinma xohlaysizmi yo'qmi lekin sevinch bu kechinma odamning ichki kechinmasi sevinch tuyg'usi kishida sevinch hissi bo'lmasa ham atrofdagilar sevinganida u ham jilmayadi u ham boshqalardan ajralmaslikka harakat qiladi tabassum qiladi shu tariqa dunyo xudo orqali bizda hosil bo'ladigan fazilat va tuyg'ularning o'rniga soxtasini topishga bor kuchini qaratadi o'yin kulgu shu sababdan o'ylab topilgan sevinch o'rnini kulgu bosadi ammo sevinch bilan kulgu har xil narsa o'yin kulgu kirib keldi deylik ya'ni odamlarni ovuntirish kerak yangi bir narsalar dasturlar o'ylab topish kerak ularni e'tiborini tortish odamlarni ushlab turish uchun xursand qilish kerak e'tiborni tortib qololmasangiz boshqa joyga ko'proq e'tibor ko'rsatilgan yoki iste'dodi yuqori bo'lgan odam oldiga ketib qoladi odamlar shu narsaga oshiqlar bir narsalarni ko'radi o'qiydi izlaydi nimaga chunki ularda xursandchilikka ehtiyoj bor biroq sevinch muqaddas ruhdan hosil bo'ladi va u faqat muqaddas ruhdan muqaddas ruh bilan aloqada bo'lishdan bog'liq Bu siz samara bo'lmaydi odamzodning qilgani harakat u buning soxtasini o'ylab topishga harakat qiladi natijada mana shu paris konsertlar uchrashuvlar u ishlatmoqchi bo'lgan rohatlanishlar pleasures uni yanada tushkunlikka tushiradi negaki tushunadi bularning hammasi uni chalg'itadi lekin manfaat keltirmaydi oziqlantirmaydi real qaraganda bular inson ruhiga hech qanday quvvat bermaydi ruh o'lik holatda ozuqaga muhtoj bo'lib qolaveradi shunday ekan mulohazamizni filippiliklarga maktubdan boshlashni xohlardim yo'q adashdim chog'i efesliklarga maktub keling ibodat qilib diqqat bilan 3 bob 16 oltinchi oyatdan o'qiylik o'n oyat Paulus, <imitation> Efesliklar hamda jamoat haqida ibodat qilib kelganini aytadi va xudo oldida tiz cho'kib yolvoradi ruhdan ilhomlangan havoriy ibodatda xudo o'z ruhi bilan ichki borlig'ingizni baquvvat qilsin iymoningiz orqali masih yuragingizdan joy olsin deydiв ingliz tilidagi nashrda duel ya'ni joy olmoq deb yozilgan iymoningiz orqali masih yuragingizdan joy olsin ya'ni doimo yashasin bu doimiy yashash joyi kelib turish emas balki joy olishi uyimizga keldi biz ko'chib bordik yangi uyga ko'chib bordik iymoningiz orqali masih yuragingizdan joy olsin yurak bizniki masih esa xudoniki masih yuragimizda doimiy yashash uchun keldi imonimiz orqali masih yuragingizdan joy oldi toki siz masihning aql bovar qilmas sevgisini e'tibor bering kalit so'z to'la anglab toki xudoning barcha azizlari bilan birga massihning aql bovor qilmas sevgisi qanchalik keng qanchalik cheksiz qanchalik yuksak va teran ekanligini to'la anglab bilib olinglar masihning aql bovor qilmaydigan sevgisini anglab bilib olganingizdan keyingi qadam shunda hayotingiz xudoning kamolatiga to'lib toshadi yana bir marta havoriy Paulus <sum> samoviy otamizga ibodat qilib nima deydi? веруюие <coughs> toki imonlar xudoning sevgisini anglab bilishsin ya'ni tushunishsin his qilishsin to'la anglab olish kishi to'la anglab oldi mana shu anglab olmoq so'zi tub mazmuniga yetmoq demakdir lug'atlarni ko'rib chiqdim anglab yetmoq shunchaki tushunmoq degani emas anglamoq bundan anchayin chuqur ma'no kasb etib bu mag'zini chuqur mazmunni bilmoq deganidir anglamoq boshdan o'tkazmoq kechirmoq kerak bo'lsa anglamoq to'liq his qilmoq degani qanchalik keng ya'ni xudoning sevgisi qanchalik kattaligi nazarda tutiladi to'g'ri har birimiz xudoning sevgisini bilimimiz darajasiga yarasha tushunamiz bilasizmi xudoni qanchalik anglab yetsak qarashlarimiz ruhiy hayotimiz ham shunga yarasha bo'ladi такой и уровень жизни нашей духовной shunday ekan <CB1> haqiqiy ruhiy hayot farovonligimiz yoki qashoqligimiz xudoni bilib anglashimizga u bilan aloqada bo'lishimizga uni his qilishimizga qalbning voiz tomonidan <inaudible>...? hech qachon yetolmaydigan <historygae> <language> chuqur sirlarni ochib berishiga bog'liq va inson bunga oshiqadi bunga muhtoj bunga erishish uchun bir narsalar qiladi. shunchaki xudoning sevgisini emas balki uning kengligi o'lchovini anglashga ya'ni u sevgi haqidagina gapirmaydi havoli paulus u bu sevgining kengligi cheksizligi va yuksakligi haqida gapiradi sizlar buni to'la anglab olishlaringiz kerakligini ko'rsatadi xudoyim odam mlarga cheksiz sevgingni to'la anglashlariga yordam ber bə. shunda bilim keladi men his qilgan narsalarimni qandaydir tushuntira olaman lekin qolganiga tilim ojiz hatto birov yozgan narsalarni yetkazishga ojizlik qilaman tilim bunga hokim emas слова мои лишены власти iso haqida nima uchun u hokimiyat egasiday ta'lim berar deyil so edi deyilgan chunki haqiqatning mag'zini gapirgan chunki o'zi haqiqat edi birinchi shaxsdan gapirgan xulosa qilaman xudo kalomining kuchi qanday yetkazilishida uni qanchayin qat'iy tan olishimiz yoki e'tirof etishimizda emas balki kalom muallifiga buni kim aytganini anglashga bog'liq muqaddas ruh bu so'zlarni biz orqali ochganda hammasi o'zgaradi negaki xudo kalomi haqiqatga aylanadi u haqiqat bo'lgan va doim haqiqatligicha qoladi biroq men uchun u qalbimda aks ettirilganda haqiqatga aylanadi meniki bo'ladi shu tariqa va'zlarimiz o'zgaradi misol uchun bolalarimizga yoki odamlarga bergan nasihatlarimiz to o'zimiz to'la anglab yetmagunimizcha hech qanday kuchga ega bo'lmaydi shunda kishi bilim yoki vahiy haqida bo'lishadi birga yig'ilganingizda ba'zilar sano aytadi ba'zilar ta'lim beradi ba'zilar xudoning so'zini boshqalarga yetkazadi hammasi imonlarning iymonini mustahkamlash niyatida qilinadi negaki bular bizniki emas bizda bo'lsada lekin bizniki emas ruh orqali beriladi birovga donolik bilan gapirish qobiliyati boshqaga ilm ma'rifatga to'la so'zlarni gapirish qobiliyati beriladi bular jamoat iymonini mustahkamlash uchun beriladi ruh orqali berilmasa bu bo'lmasa oziqlana olmaymiz <mimus> kalomni yetkaza olmaymiz garchan kishini nohaqligini masih yo'lida noto'g'ri ish tutayotganini ko'rsak ham nasihatdan maqsad sof yurakdan mehr muhabbat uyg'otish ruh orqali menga nasihat so'zi berilmas ekan xudo meni yetaklamasa kalomdan so'z ruhdan keladigan vahiy yoki hech bo'lmasa rahim bo'lmasa qanday qilib nasihat bera olaman Одна вера. Один народ. Один Господь. Не время обладает правом быть критерием истины. Но истина есть судья времени и его наследие. Истина духовная живет вне времени, тогда как душевная, питаемая от духа своего века, живет только в возраст века. Открытый форум 2013. 18 января. Сакраменто, Калифорния, США. Тысячи церквей, семь государств, одна истина. Спикеры. Сергей Риховский, Виктор Павловский, Иоганна Сраймер, Сергей Хомич, Артур Симонян, Филипп Савочка, Александр Шевченко. Форум 2013. Разговор семи влиятельных пасторов из семи стран мира. Это непростой поиск библейских решений на спорные вопросы христианства. На форуме не будет шаблонных ответов на поставленные вопросы. Приглашаем вас лично понаблюдать за ходом острой дискуссии с четко выраженными позициями оппонентов. 18 января с 10 до 20.00 прямые вопросы в прямом эфире только на телеканале ТБН.